Paris Saint-Germain'da taxt uchun kurash boshlandi. Kuni kecha PSG o'z uyida Lyonni qabul qildi va qo'shib berilgan daqiqalardagi Icardi'ning goli evaziga minimal hisobda g'alaba qozondi. O'yinning kulminatsiyasi 76-daqiqada Messi'ning zaxiraga olinishi bo'ldi. 6ta oltin to'pi bor yigit zaxiraga olinishidan noroziligini yashirib o'tirmadi va Mauricio Pochettino tomonidan uzatilgan qo'lga javob bermadi. Bunday vaziyatlar yulduz futbolchilar bilan bo'lib turadi. Robin almashtirgan Pep Ronaldo'ni zaxiraga olgan Allegri millionlab futbol ommasi oldida noqulay vaziyatga tushib qolishgan. Kamtarona tarkibga ega Tottenhamni Yevropa Chempionlar Ligasi finaliga olib chiqqan Pochettino shubhasiz hozirgi kunning eng kuchli murabbiylaridan biri. Meni o'yindan keyin murabbiyning Messining harakatlariga nisbatan munosabati qiziqtirdi. Pochettino esa ushbu vaziyatga quyidagicha izoh berdi. Hamma biladiki bizda yuqori darajadagi futbolchilar ko'p. Biz o'yinni asosiy tarkibda boshlaydigan futbolchilar ro'yxatini tuzib chiqamiz. O'yin vaqtida esa jamoa uchun eng yaxshi qarorlarni qabul qilishga urinamiz. Biz qilayotgan qarorlar ba'zida to'g'ri, ba'zida esa o'zini oqlamaydi. Ammo aynan qarorlarni qabul qilish uchun va o'yinni o'zgartirish uchungina murabbiy maydon chetida. Bu kimgadir yoqishi mumkin, kimgadir esa yo'q. Men undan so'radim. Sen o'zingni qanday his qilyapsan deb. U esa hammasi joyida ekanligini aytdi, dedi PSG ustozi Mauricio Pochettino. L'Equipe xabariga ko'ra, Leoning zaxiraga olinishi Paris jamoasining o'yinlardagi tiqiz taqvimi sabab amalga oshirilgan. Xabarda aytilishicha, Leo muhim o'yinlar uchun zaxiraga olingan. Albatta, bu ko'proq vaziyatni yumshatish uchun chiqarilgan ma'lumotga o'xshaydi. Xo'sh, aslida Messi zaxiraga olinishga loyiqmidi? Birinchi taymda Leoda 2 golli vaziyat bo'ldi. Birida darvozabon Lopes save qilgan bo'lsa, ikkinchisida darvoza to'sini va ustuni tutash nuqtaga to'p tegib qaytdi. Ikkinchi taymda Leo unchalik yaxshi ko'rinmadi va golli vaziyatlarda ham ishtirok etmadi. Darvoqa o'yinda Neymar penalti ishladi va jarima to'pini o'zi amalga oshirdi va gol urdi. Vaholanki bu paytda Messi hali maydonda edi. PSG'ning keyingi o'yinlarda penaltini kim tepadi? Bu esa Lyonga qarshi o'yindan keyingi kungi mashg'ulotlarga Leo kelgan, ammo jamoa bilan birga mashg'ulot olib bormagan. Futbolchi kunni yakka holda tiklanish mashqlari bilan o'tkazgan. Messi jamoasiga gol kerak bo'lgan vaziyatlarda almashtirilganini to'g'risi eslay olmayman. Futbolchi uchun hali bu hissiyotlar begona va Leo buni qabul qila olmasligi tabiiy. Qo'chqorlarning boshi bir qozonda qaynamasligiga ko'p bor guvoh bo'lganmiz. Ramsning PSG futbolchilari bilan ziddiyatlari haqidagi xabarlar, Messi kelgach, Mbappe'ning yo'qolib qolgani va jamoaning Fransiya chempionatida qiyinchiliklarga uchrayotgani. Chempionlar ligasidagi Brugge bilan 1-1 hisobidagi durang hali Pochettino o'z o'yinini qura olmaganidan dalolat. To'g'risi, argentinalik murabbiyga achinib ketyapman. Yulduzlar bilan ishlash qiyin. Neymar va Mbappe bilan qiynalgan Tuchel Chelsea'ga o'tgach, Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'ldi. Shubhasiz Pochettino kuchli murabbiy, ammo voqealar rivoji shunday ketsa, Parijda uni ko'p ko'rmasak kerak. Balki yaqin orada hozirda ishsiz yurgan Zinedine Zidane klub postini egallar. Har holda Zayniddinning toshi ancha og'ir. Ko'ramiz azizlar, barcha-barchasini vaqt ko'rsatadi.